Zarnigor, ertaga gapim bor edi. Shaqa kelganimizda o'zim bilan olay. Mana ham rosa chiroyli ekan. Qanaqa Opa, tanlash siz bor, yonidasiz-ku. Qarang, qanaqa chiroyli новинка larimiz kelgan. Dubai House прям maniki. Har safar kelsangiz quruq ketmayapsiz, opajon. И, opa, yangi kolleksiyamizdan xuddi sizga mos zo'r kiyimimiz kelgan. Yuringlar. Vau, opa, dahshat yarashdi sizga. Bunaqa go'zal libosni nafaqat o'zimga, siz gullarimga ham ilindim. Shu o'rinda sizlarga o'sha обзор qilib, ma'lumotlar bilan bo'lishmoqchiman. Bu двойка miz plashiga alohida e'tibor berasizlar. Qovma qilib shunaqa to'qilgan, ichida o'zini bazaviy ko'ylagi bor. Endi длина siga qaranglar, shunaqa чётко yarashib qo'yadi. Xohlasangiz belbog'larini oldiga baylashingiz mumkin, xohlasangiz orqasiga, oldini ham ochib va yopib kiyishingiz mumkin. Размер lari 42 dan 48 gacha. Детально обзор qilib berishga harakat qilaman. Qaranglar, yenglarini qaranglar, noodatiy 2025-2026 trendlari qo'l ishlari bilan alohida shunaqa go'zalliklar bilan bezalgan. Bularni qaranglar. Cho'chaklari ham juda ham qulay. Xullas, oling, oldirmang, maza qilib kiying.